Xolida yana trening boshladi. Молодец. Xolidani позитивный harakati, xarakteri максимальный zo'r ishlaydigan qiz. Butun komandasiga yuqqan. Maktabda zo'r lider qizimiz bor, Maryam. Молодец. Hozir kelib turib, uchta registratsiya qildirib, сразу стартовый набор gacha olib ketyapti, новинка набор imizdan. Mana, qizlar aytgandek, набор imiz tugadi. Последний sini berdik. Qolganlari ketdi. Hozir bittasi золотой тройка bo'lib, русский qiz ham nima bo'ldi, registratsiya bo'ldi сразу, u ham uchtani olib ketdi. Ha, yana keladi, endigi hafta yana набор imiz keladi. Молодец. Mana, hozir darsda o'tyapti, lekin natija haqiqatanga zo'r, bomba. Сразу registratsiya, o'zim hozir uchta registratsiya qildim mana shu qizlarni.